Kur'an-ı Kerim'de ayol kişinin hayası nihayet yukarı bo'lganidan, er-xotinlik munosabatlardan g'aflatda bo'lishini g'ofillik deb maqtagan. Kur'an'da biror joyda g'aflat maqtalmagan, g'ofillik biror joyda maqtalmagan. İllo ayol er-xotinlik munosabatlardan g'aflatda bo'lsa shu maqtalgan. اِنَّ الَّذ۪ينَ يَرْمُونَ الْمُحْسَنَاتِ الْغَافِلَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ Gafil mu'minelerine ta'na yetkizip onlarını ayıplayan adamlarına cehennem vaada kılınladı. Üçünde Allah subhanahu ve ta'ala mu'minelerine deme yaptı. Gafileler. Ayşe radıyallahu anh'a şunlara gafile bugünler. İlim demez. İlimde alime. Kur'an'da kariye. Hadiste inkette muhaddis eyal. Lekin er-xotinlik munosabatlariga oid ishlardan g'ofil edi. G'ofillik bu ma'noda hayo bilan qorishib ayolga fazilat bo'ladi. Ayol kishi, qiz bola turmushga chiqquncha mana kattalar yaxshiroq biladi. Turmushga chiqquncha bola qayerdan tug'ilishini ham oldin bilishmagan. To'g'rimi? Oldinda ayollar farzandi qayerdan dunyoga keltirishiga ham aqli yetmagan vaqt kelsa. Nimaga desa, shu mavzulardan ularni ehtiyot qilingan. Er-xotinlik munosabatlarini shu turmushga chiqayotgan kundan 3 kun oldin aytishgan. Erga tegsang, mana bunaqa ishlar bo'ladi. Bu endi hayot taqozosi. Mana shundoq poklanasan, mana shunda qilasan deb to'ydan bir hafta oldin o'rgatishgan. Ana o'sha yoshgacha şu işlerden bihabar bugün, bu gaflet. Kur'an-ı Kerim ana şunday ayollarını gafileler deydi. Gafilelik ayol kişiye ana şunday fazilet hisoblanadi. Ben nega bu gaplarni urg'u berib aytayapman? Muhterem azizler, biz asl medeniyetimiz şu. Sizler hazır, siz bilen biz hazır mana bu atala dünyada yaşayıp hamma joydan bo'lgan fahsh buzuqliklar atrofimizni qamrab, hayot o'zi shunaqa deydigan hayolga kelib qoldik. Bizni mamolarimiz, kattalarimiz aytib berishadiki, aytaylik, amaki tog'alarimiz, onamizni mana bu suyagini ko'rmaganmiz deyishardi. Umrov suyagini ko'rmagan onasini. Opa-singlisining emas, onasinikini ko'rmagan. Nimaga? Hayo nihoyatda yuqori bo'lganida. Bizni katabimizni amakimlar aytib berishadi. Shu 2 sinf, 3 sinf bolalar. Sinfdoshlarimiz kirsa ham uyatib ketardi deydi. Nega desa, o'g'il bolada baribir. Kichkina bolangiz bilan kichkina yosh bolalar-ku, o'g'il bolada baribir. Nimaga shu? Hayo.